Assalomu alaykum, Usmon Regar kanalining ashyo demoshlari. Mana bugun sizlar bilan birgalikda Regar samosalarini, Regar shashliklarini sog'inganlar uchun eksklyuziv bir videocha tayyorlashga harakat qildik. Mana ko'rib turganingizdek, issiq kabobda qiyma go'shti shashliklari. Shu jumladan ham bu yerga samosa O'zbekistondan kelgan pavorlar tomonidan tayyorlangan bo'lib, shashliklari ham bo'lmaza. Xo'p, samosalariga ham gap bo'lishi mumkin emas. Hozir ko'rtirni tayyorlash jarayoni ketyapti. Mana tandirni qizdirib, hozir issiqini samosani yopish jarayoni bo'ladi inshaalloh. Mana shu o'zimiz Regar shahrida, o'z salovoyimiz Ismoil Samoni deb nomlangan o'zimizni 40 yillik jigarlar ochgan samosalar ham katta katta sergo'sht. O'zbekistondan kelgan pavor samosalar yopmoqda. Hozir iste'mol qilib ko'rdik. Mazalasi yaxshi. Bemalol kelib o'ylab o'tirsalar ham bular joylari ham zo'r. Hozir men bir qisqacha shikarlarni ham ko'rsatib o'taman sizlarga. Ana ko'rib turganlaringiz o'ylayki bemalol o'tirib pardali qilib chotki qilingan, bu yerga stol suv qo'yilgan. Xudo xolasa ish salqingina, ixchamgina bemalol kelib dam olib o'ylaviy. Har kechqurunlar ham ishlaydi, ro'zaga ham kechqurunlari iftorlikka o'tishadi, kelib bemalol iftorlik qilib ketsaring mumkin. Samsalar ham mana shiringina, mana ko'rib turasizlar. Choylar bilan sergo'sht qarsillagan mazasi ham inshaalloh o'zlariga qoladi degan umiddamiz. Kelib bir bor, ming bor yeyishgandan ko'ra bir bor yegan afzal deymiz endi bizlar. Endi kelib ko'ringlar. Ming bor yeyishgandan bir bor ko'rgan afzal deydi. Endi biz bir bor kelib tatib ko'ring degan maqsadda aytyapmiz. Kelingizlar inshaalloh, xafa qilib jo'natmaydi inshaalloh. O'zimiz Regarga 5-chiga yangi bozor ketadigan yo'lga Ismoil Samoni shunda ro'parasi Umidjon restorani bordi, shu ro'parasiga o'tishgan, kelib bemalol o'ylab o'tirib ketsalaring bo'ladi. Hammalarga rahmat, sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Regar samosalari har doim inshaalloh zo'r.